ырчы, композитор Хамдам Сабиров. Кол жаңлар. Such a little bit of a
Thank you.
I'm
Kategori, hvat. Ush, bugungi bayram bilan sizlarni chin qalbimdan tabriklayman. Yurtimiz tinch bo'lsin, osmonimiz musaffo bo'lsin. O'zbekiston, Qirg'iziston, do'stligimizga hech qachon ko'z tegmasin. Yana bir marta shansini aytib beramizmi? Chaptaman ovozini eshitmayapti, balarim. Janze bo'lsinmi yana bir marta? Qani chaptaman, qo'lini ko'tar. Yaxshi kuraman. Hammani xonadonida faqat yaxshi kunlar bo'lsin. O'sha xirda faqat bayram bo'lsin. O'sh gullab yashnasin. Qirg'iziston gullab yashnasin. Sizlarni yaxshi ko'rishdan hech qachon to'xtamayman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hamdam Sabira.
bizga joying. Aida Maqambayeva bir qo'l chaqirib beramiz. Qo'l chaqiramiz.